Buxoro viloyati Peshko tumanida bir guruh talabalar kursdoshining plastik kartasidan 11 million 450 ming so'm pulni yechib oladi. Bu haqida Kiberxavfsizlik markazi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Peshko tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro ariza bilan murojaat qilib, arizasida Telegram messenjeri orqali noma'lum foydalanuvchi unga aloqaga chiqib, onlayn o'yinlarda doimiy ravishda foydalanib kelganligi va yutuqli mablag' sovrindori bo'lganligini aytadi. Shuningdek, ko'rsatilgan havolaga o'tib pullarni olinishini aytadi va u bergan havolaga bank karta ma'lumotlarini kiritgandan keyin bank kartasidan 11 million 450 ming so'm pullar yechib olinadi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida pullarni o'zlashtirgan shaxslar kursdosh talabalar, 1998-yilda tug'ilgan, Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida yashovchi, Navoiy shahrida yashovchi va Buxoro viloyati Olot tumanida yashovchi fuqarolar ekanligi aniqlandi. Onlayn orqali misol uchun karta yasashin, kartasiga tushirib beramiz siz. Ular kartasini tashlaydi, biz paynet ilovasiga ulaymiz u kartasini. Keyin paynet ilovasiga ulaganlar, ularga kod boradi, kodni aytib bergandan keyin barcha pullarni yechib olamiz. Qiyin ishimdan tushaymanman, kimdan-kimdan yechib olgan bo'lsam, hammalarni uzrimni so'rayman. Ularga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi, 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgan. Jinoiy guruhni qo'lga olish jarayonida 1 dona noutbuk, 7 dona xorijiy davlatlarning aloqa operatorlari SIM kartasi, 3 dona mobil aloqa vositasi, 2 dona elektron hamyon ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olingan.